Bo'g'imizni 100 ta olsangiz, bir pashka reka shunday tayyorlab beramiz. Podarkaga. Podarkaga. 100 ta olsa bir pashka, 200 ta olsa iki pashka tayyorlab beramiz. Ha, 200 ta dona oladigan bo'lsa, ikkita pachka. İkkita pachka. Agar 100 ta oladigan bo'lsa, bitta pachka. Bu bizlarga birinchi qo'l Rossiyadan primoy keladi. Vagondan keladi. Vagondan primoy, birinchi qo'l. Birinchi qo'l. Vassallik taxtalarimiz ham bor ekan, to'g'rimi? Bu garbil emas dekan, ha? Nima qilib ko'rsalaring bo'ladi, silliq, chiroyli taxtalar ekan. 100 ming bo'lsa 50 mingga beraman. 100 ming bo'lsa 50 mingga beramiz. 50%. Ha, ya'ni mana bu ko'rib turgan taxtalaring 100 ming bo'ladigan bo'lsa 50 mingga berib yuboraverasiz. Assalomu alaykum hammamaga. Tom, ya'ni sezonlar boshlandi, tom yoptirish kerak. Strapilla narxlari, reykan narxlari, xudo xolasa batafsil ma'lumotni bilib olamiz, narxlar qanday bo'lyapti. I dastavka xizmatlar qayer bo'ylab bo'lyapti. Manzilni sразу aytib ketamiz. Samarqand viloyat Selisskiy taxta bozorini 5-chi qatordagi 1-chi tochkadan bo'lyapti do'stlar. Bu yerda vassallik, ya'ni pollik, reka deysizmi, hammasidan bor. Dastavka xizmatlarini ham bilib olamiz, qayer bo'ylab bo'lyapti. Tom yoptirmoqchi bo'lgan qom qandosh aka-ukalarimizga podrelsa tugmasini bosib jo'natib qo'yamiz. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib birdan like bosamiz, boshladik. Mana xudo xolasa videomiz boshlab oldi. Bu yerda xohlagan taxtalaringni topsalaring bo'ladi. Xudo xolasa batafsil ma'lumotni bizaga Murod aka beradilar. Assalomu alaykum Murod aka. Yaxshimisiz? Tatminsizmi? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, xudoga shukr. Murod aka, xudo xolasa 2024-yil taxtalarda narxlari qanday bo'lyapti? Razmerlarigacha batafsil ma'lumotlar berib ketasiz xudo xolasa. Boshladik. Mana shu taxtalarni optin dastavka qilib beramiz. Xudo xolasa, dastavka xizmatlarini ham video davomida aytib ketamiz. Razmerlarini aytib o'ring. 2 ga 9, 9 ga 2. Uzunligi 6 metrlik, 6 metrlik. Dastavkasi 50 ming so'm. 50 ming so'm. 50 ming. Dastavkasi qayer bo'ylab bo'ladi? Samarqand bo'yicha dastavka bo'ladi. Dastavka bo'ladi. Bu agar bizda boshqa viloyatlardan ham kuzatishadi. Kelishilik holda. Kelishilgan holda bo'ladi. Ha. Shunali. Keyingi taxtamiz bu nechiga necha bo'ladi? 12 ga 5. 12 ga 5 qalinligi, uzunligi 6 metrlik. 6 metrlik. Bu ham dastav qilamiz 140 ming so'm. 140 ming so'm shturish ketadi, to'g'rimi? Shturish ketadi. Materialimiz qanaqa endi? Sasna bo'ladi. Sasna. Sasna, jelezlak. Jelezlak ham bor. Ichiga bor jelezlak. Ha, jelezlak ham bor ekan. Bu taxtamiz razmeri nechchi? Bu 18 ga 5 qalinligi. 18 ga 5. Uzunligi 6 metr. Uzunligi 6. Narxi qanday bo'lyapti? 210 ming so'm. 210 ming so'm. Dastavkasi ichiga, ya'ni Samarqand viloyati bo'ylab. Samarqand viloyati. Bunimizni nechchi? 20 ga 5. 5. Uzunligi 6 metr. 6 metr. Narxi? Narxi? Narxi 235 ming so'm. 235 ming so'm. Bir donasi bo'lyapti, ha? Bir donasi bo'ladi. Xudo xolasa, Uzsavdo Abzor kanalidan telefon qilishsa, xudo xolasa yana skidkalarimiz bo'ladi. Bo'ladi. Zo'r. Bunimizni razmeri? 5 ga 15. 15 ga 5, 15 ga 5, 6 metrlik. Bunimizning narxi? Narxi 175 ming so'm. 175 ming so'm. Xudo xolasa yana kelishiladi. Kelishiladi. Zo'r. Bu yoqda ko'ryapsizlar, xohlagan assortiment bor. Bu taxtamiz boyagi taxtamizdan, ha, menimcha bu. 2 ga 9. 2 ga 9, uzunligi 6. Xohlaguncha bor ekan mana do'stlar, ko'rishlaring mumkin. Xohlagan obyomni olsalaring bo'ladi. Bunimizni donasi 50 ming. 50 ming. Dastavkasi bilan, ha? Dastavkasi bilan. Pastga Murod aka nomeri bo'ladi. Batafsil ma'lumotni yanada olishlar mumkin. Bu yerda bu 4 ga 14. Qani? O'lcham qani? 4 ga 14. 14 ekan. Bunimiz ham 6 metrlik. 6 metrlik. Aha. Bu donasi 125 ming. 125 ming so'm. Keyin Murod aka shu video boshiga ham aytib qo'ydik. Bonuslari ham bor deb. Bonusini o'zi sразу aytib o'tsak. Bonusimiz qanday bo'ladi? Bonusimizni 100 ta olsangiz, bir pashka reka shunday tayyorlab beramiz. Podarkaga. Podarkaga. Ya'ni rekamiz qanaqa reka bo'ladi? Reka mana shu. Rekamiz? Reka mana. Mana shu rekadan bo'ladi. 7 ga 25. 25. 4 metrlik. 4 metrlik. 4 metr, bir pashka 100 ta olsa
Bir başka 200 de olsa 2 başka tayla veririz. Ha, 200 de dona olaydıgan bu ise 2 de paçka. 2 de paçka. Eğer 100 de olaydıgan bu ise 1 de paçka. Paçkamızda ne için dona böyle buna? 6 de böyledi. 6 dona böyledi ha? 6 de böyledi. Ha, zorlukin. Bu tarafki yemeğine strapilalarımız bor. Bunumuzda razı mıydılarını ayet uçsayız? Bu 31'e. 31'e. 13'e. 13 yani. Bunumuzdan uzunluğu 6 metre ha? 6 metrelik bu. Aha, bu yem sasna. Sasna. Ha, bunumuz 105 bin so'm. Dastavkasi Samarqand bo'ldi. Boshqa viloyatga ham dastavka qilib yuborarlar. Xudo xolasa batafsil ma'lumotni yanada pastga o'rnatishing mumkin. Ya'ni tak bu yerda hozir 4 metrligimiz bo'lyapti, to'g'rimi? 4 metrlik, ha. 4 metr, qaranglar, qancha kashisini, ya'ni kalichisva taxtalari bor, ko'rishlaring mumkin. Так, размерлары 14, 14 ке 3.5. 3.5. Донасы 80.000. 80.000 сом. Худо оласы яна келишәдиген жой булады. Бу буягымызды көрсәләң, вассалек тахталарыбыз ам бар икән, тугрымы? Тупты-тупты. Бу гарбил эмас дикен, а? Гарбил. Мына кып көрсәләң булады, сыллык, чыройлы тахталар икән. Бунымыз квадраты. 40.000 сом квадраты. 1 квадраты 40.000 сом. Zo'rlikim, batafsil ma'lumotni olsalaring bo'ladi. Xohlagancha mana avion bor. Bemalol, misol 1000 kvadrat desam, to'g'ri beraveramiz. Bemalol, ha, zo'r. Bu yerda qanaqa taxtalarimiz bo'lyapti, aka? Taxtalar bor. Bu har xil aralash taxta ekan, ha? Shu 100 ming bo'lsa 50 mingga beraman. 100 ming bo'lsa 50 mingga beraman. 50%. Ha, ya'ni mana bu ko'rib turgan taxtalaring 100 ming bo'ladigan bo'lsa 50 mingga berib yuboramiz. Farqi yo'q, yarim narxiga ekan, ko'rishlaring mumkin. Kimga qanaqa endi razmerga kerak bo'lsa, mana ko'rishlaring mumkin. Pastdagi nomerlarga telefon qilib, сразу bularni ham ortib yuboramiz. Farqi yo'q. Kelishib olsak-a? Yo'q. Bundan tashqari bu yerda shiferlarimiz ham bor. Shiferlar ham sotamiz. Shiferlarimiz donasi qanchadan bo'lyapti? 55 ming so'm. Garantiya bormi bu shifrlarimizga? 3 yil garantiya bor. Xohlagancha shifr topib beramiz. Zo'r. Mana do'stlar ko'rishlaring mumkin. Xohlagan assortiment bor degan taxta. Ya'ni pollik taxtalarimiz ham bor, ha? Lagalik. Lagalik bor, ha? Mana shu taxtamizni ham tushuntirib aytib o'tkizsangiz, bu necha yil taxtamiz bo'ladi bu? Bu 14 ga 6. 6. 185 ming so'm. 185 ming so'm. Samarqand bo'yicha dastavka. Dastavka bor, boshqa viloyatlarga ham bor. Kelishilgan holda. Zo'r. Undan tashqari u tarafda bruslarimizni ko'rdik. Mana bularimiz ham shu polliklarga, ha? Lager bu. Bu ham xuddi shu razmermi yo boshqa razmi? Boshqa razmi. 16.5 ga. 16.5 ga. 58. 58 ya'ni 508. 508 ga uzunligi 4 metr. 4 metrlik bu. Mana 175 ming so'm. 175 ming so'm. Xohlaguncha bor, mana ko'rishlaring mumkin. Pastga Murod aka nomeri bo'ladi mana. Xohlagan taxtalar, xohlagancha taxta olsalaring bo'ladi. Ya'ni bu tarafda bruslarimiz ham bor. Bruslarimizni ham ko'rsatib o'tamiz, ha? Так, bunimizni razmeri 9 ga 9 ga 14. 14. Bunimiz 4 metrlik. 4 metrlik. Bunimizni qanday narxi? 210 ming so'm. 210 ming so'm. Endi qarang Murod aka. Сразу mana bu rekalarimizni ham bo'ya endi bonusga deb aytdik. Endi buni narxini ham aytib ketamiz birdaniga. Bunimiz pachkasiga 6 dona i bir pachkasi qancha bu? 162 ming so'm. Mana shu ko'rib turganlaringiz bir pachka bo'lar ekan, ya'ni 6 dona, ya'ni bir pachka bo'ladi, to'g'rimi? Bunimiz 162 ming so'm, ha? Bir pachkasi, pastga Murod aka nomerlar bo'ladi, xohlagancha kalichisva bor. 2 xil rekamiz bor, ha? 2 xil bor. Yana rekalarimiz bor. Fabrichni rekalarimiz, ya'ni keyin bunaqa rekalarimiz ham bor. Bunimizni qanday pachkasiga bunga ham 6 dona, to'g'rimi? Metri qanday buni? Metri 3.5 ming so'm. 3.5 ming so'm. Metri 3.5 ming so'm.
tushunarli. Bu gipsokartonlarga ham ketaveradi. Gipsokarton, patolog, matolog hammasiga. Patolog hammasiga ketaveradi. Bu tarafdagi taxtalarimiz razmerlari jelizniak mı bular? Bular jelizniak ekan, turishlar mumkin. Bu mix ursa ham mix qayrilib ketadigan taxtada, to'g'rimi? Baqvat ekan. Skoplar daji kirmaydigan, mana turishlar mumkin. Tak, bunimizda uzunligi necha? 4 metrlik. 4 metrlik mana turishlar mumkin. 4 metrlik. Endi 13. Qalinligi 58. 58. 508. Bunimizning narxi qanday bo'lyapti? 170 ming. 170 ming. Yana qanaqa razmerlar bor jelizniak? Jelizniak 5 metrlik bor, 6 metrlik bor. 5 metrlik bor, 6 metrlik bor. Hozir ularni ham ko'ramiz. Ketdik. Aka, bu ikamiz hozir 6 metrlik, boyagi 4 metrlik edi, to'g'rimi? 7 ga. Ha, 7 ga. 2 3. 2 3. Bunimiz 6 metrlik. Narxi qanday buni? Metri 6400 so'm. 6400 so'm. Bunimiz? Bu 14 ga. 14 ga. 38. 38. Uzunligi 6 metrlik. Narxi qanday? Bu 125 ming so'm. 125 ming so'm. Bu 314 ga. Mana shu tikka turgan shuniki ham. Ha, shuniki. Mana shu 13.8. Aha. Qalinligi 302. 302. Uzunligi 6 metr. 6 metr. Uzi 5 metr. Xohlaguncha to'g'ri olamiz. Qancha besib tug'lab bu. Zo'r. Bu bizlarga birinchi qo'l Rossiyadan primoy keladi. Vagondan keladi. Vagondan primoy, birinchi qo'l. Birinchi qo'l. Pastga bir odakan nomeri bo'ladi. Batafsil ma'lumot yanada olsalaring bo'ladi. Mana shu. Aha. 13.5 ga. 13.5 ga. 305. 305. 6 metrlik 115 ming. 115 ming. Bu nimasi? Bu 303. 302. 302 qalinligi nimasi? 19. Uzunligi 6 metrlik. 6 metrlik. Mana bu bergan xohlagancha zakaz qilsalaring bo'ladi. 145 ming so'm bu. 145 ming so'm. Ha. A, bu nimiz? Bu chistda Rossiyadan quritib olib kelgan bu taxta. Ha, sulkadan. 14 ga, qalinligi 4. 4. Uzunligi 6 metrlik, 140 ming so'm. 140 ming so'm. 100% quruq bu. Xohlaguncha bor bunda. Qancha desa, bu. Ko'rishlar mumkin. E, bu yerda polga ham ursa bo'ladi buni. Polga ursa bo'ladi. 13.5 ga. Aha. 22 qalinligi. 22 uzunligi 6 metrlik. Narxi. Narxi 85 ming so'm. 85 ming so'm. Degan mana xohlaguncha topsinlar bo'ladi. Bunimiz arzonroq ekan. Razmeri 5 ga. 5 ga. 22. 22. Uzunligi 6 metr. 6. Bu aslida gipsokartonlarga tushadi. Narxi qanday buni? 5 ming so'm. Metri. Metri 5 ming so'm. Bu yerda fabrichni. Bu shulkadan chiqqanmi? Ha, shulkadan chiqqan fabrichni zavod taqdim. Zavod. Bu razmeri qanday buni? Bu 4 ga. 4 ga. 3. 3. 4 metrlik. Bir pashka nechta bo'ladi bunga? Bir pashkasiga 12 bo'ladi. Aha. 48 metr bo'ladi. 48. Bu pachkabay sotiladimi yo donabaymi? Farqi yo'q, donabay ham, nimasi ham ketaveradi. Pachkaga o'zi nech pul bu? Pachkasiga 265 ming so'm. 265 ming so'm. Metriga qancha tur keladi? Metriga 5500 bo'lyapti. 5500. Bir dona 1 metriga bo'lyapti. 5500. 1 metri 5500 ekan. Murod aka, nomerlar pastga bo'ladi, obyezatni yana batafsil ma'lumot olsalar ham bo'ladi. Bu 20likmi bu? Bu 19 lik. 19 lik, ha? Ha, bu 45 talik. Buni uzunligi qancha? 6 metrlik. 6 metrlik. Bunimiz narxi qanday bo'lyapti? 210 ming so'm. 210 ming so'm. Bu sasna, ha? Sasna, sasna. Ha, sasna. Buni xuddi shu razmerda jelizniak ham bor. Jelizniak bor, nega qalinligi bor. 6 ga. Bu jelizniak mı bu? Jelizniak bu. Ha. 15. 15. 5 metrlik bor, 6 metrlik bor. Narxi har xil, sifatiga qarab. 5 metrligini narxi qanday, 6 metrligini narxi qanday? 5 metrlik 210 ming so'm. Aha. 6 metrlik 220 dan to 320 gacha. 320 gacha bor. Ha. 19 20 6 metrlik shunaqa.
Bu yerde bana görüşleyin mümkün. Koklayın, asortimentleyin, topsalayın buladı. Yani Murat Eken numarı paske buladı. Batası malum otlu yanı da osalayın buladı. Bu boya kuşatken saksalarımız. Saksına bula. 57'ye. 57'ye. 18 yarım. 18 yarım. Bunumuz ama 6 metrelik. 6 metrelik. Bunumuz narkı kança dedik? Bu 260 bin son. 260 bin son. Yani strapla, kim ya kanakın strapla kire güle diyen bu ise Murat Eken numarla paske buladı. Batası malumot yana da osalayın buladı. Murat Eken, katakoy rahmet, bir gün malumot için kuda olası yani yangilikle kutamız. Hoşçakalın. Salamat böyle. Do'stlar, video qolsa bir dona like bo'lsamiz, mana shu tom qildiraman degan akukalarga adressa tugmasini bosib jo'natasiz.